Ko'pchilik haligi горбонос deganda tumshug'i sal chiqqanda горбонос deydida mana. Shunaqa. Bu uchidan boshlanyapti. Ko'ryapsizmi? Горбонос. Peshonasigacha kelyapti. To'liqda. To'liq kelyapti. Ha, bu yana ham monday bo'lsa, yana ham ideal. Bo'rtib chiqsa deysizda. Bo'rtib chiqsa, shunchalik горбонос to'g'risida ko'pchilik nima bering deydida mana. Tumshuq. Ma'lumoti. Ko'rdingizmi? Kallani joylashish, To'g'risi, mana shuni kelishi. Горбонос i juda ham yoqdi menga. Mana горбонос deganda mana shuni qarash kerak. Qirraligiga, oxirligi, Mana oxirigacha. Peshonagacha kelyapti. Uzilmaganda. Uzilmagan. Endi tumshuq mana to'rt burchak ko'ryapsiz. Tumshuq ingichka emasda. Hali bunday ingichka emas. Bu yana ham katta qilib, yana ham горбонос ini kuchaytirsangiz, yana ham ideal. Hali 200 ming dollarlik Xudo xohlasa. Mana quloq. Quloqlari qanaqa ekan bu? 21,5. Ikkiga mana joylashuvi. Ko'rdingizmi? И широкий ligi mana. Kengligi. Hali bu ma'lumot bo'ldi, ko'pchilik горбонос sal sal tumshug'i chiqib qolsa ham, mayli, sal chiqib qolsa горбонос. Горбонос bo'lib. Mana горбонос deydi ham. To'liqligida. Endi haligi misol yana ham haligi taniqli qo'chqorlarni e'tibor bersangiz, горбонос i mana shunday kelyapti. Bo'rtib chiqqanda oxirigacha. Ikkiga mana стойка. Oyoq стойка. Bu baylanmay, Mana, ko'rdingizmi? Jem jemegen. Tikka turibdi bunday. O'shanga e'tibor bering. Bu demak, u hali beri вес i oladi, hali beri bemalol baqsangiz, вес iga boshqasiga ishlasa bo'ladi. Endi ma'lumotlarni so'rab olsaydi shu joyda Zohidagi. Buni yoshi qanaqa yoki qaysi liniya? Uchga to'ldi, uchga, uchga to'ldi. Uch yoshli, uch yarim bo'ldi. Uch yoshi. Ne o'xshab ne qo'y. Qani bitta tishini ochinchi. Qani bitta ochinchi. Ha, olti tish. Olti. Olti tish. 3 yashar ekan. Qo'chqorimiz. Hozir qo'yda ishlab kelgan ekanda. Ya bu Qo'ylar jem qo'shilib. jemegen. Qo'ygan. Yaylovda yurgan Qizlari bormi? bolalari bormi? Енді бұны өзім биыл алып отырдық та, биыл қойышқа, биыл қойышқа. Ал жалпы негізі бұл Гималай деген атақты Қырғызстан не қошқар бар, жаңағы қандай еді, Барон деген несі баласы, Барон, Қырғызстанда Барон деген атақты соның несі. Bu hozir sotiladi. Линия қазір Sotiladimi? Pulga сатылады. Nechi pul buni aytib o'tib ketdi. Жоқ, бұл мен егесі мен емес, Бекжан біледі мен балам. Unda nomerini berib ketsangiz, Береміз, номер, kuzatuvchilar Ayting, ayting. nomeringizni ayting aka. 871 464 45 45, Бекжан. Bekjon akaga aloqaga O'zbekiston nomeri ekan, a? O'zbekiston aloqasiga O'zbekiston chiqsanglar, O'zbekistonda Қазақстан номер yo qaysi davlatdan bo'lsa ham 701 shu qo'chqor sotiladi. Talasda. Бекжан жоқ, Бәйдек қой жаңағында. Бәйдек осы Қазақстанда ғой. Lekin gal 5. Ha? Горбонос iga 5.